بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيز يوتداشلار عزيز أهل إسلام برادرلار محترمة عزيز أباسينجلار الله تعالى geçeksiz hamd ve sanalarımız bolsun ki Yana siz azizlar bilan g'oyibona diydorlashib turibmiz. Bugungi sohbatimiz barchalarimiz uchun dolzarb bo'lgan farzandlar jannat rayhonlari. Mana bu haqida inshaalloh sohbatlashib o'tamiz. Alloh taolo eng oliy ne'matlar qatorida farzand ne'matini zikr qildi. Chunki bu farzand shunday bir oliy ne'matiki Allohning eng mahbub do'sti bo'lgan, oralaridan qil ham o'tmaydigan darajada yaqin bo'lgan Halilulloh degan nomga sazovor bo'lgan Ibrohim alayhissalom de zot ham Alloh taologa iltijo qilib, Allohdan farzandni so'radilar. Va Ismoil hamda Ishoq ismli farzandni ko'rdilar. Demak, shundan ma'lum bo'lib turibdiki, Har qanday inson qanday martaba, qanday darajadan bo'lishligidan qat'i nazar farzandga ehtiyoji bor. Orzu havasining eng a'losi farzand ko'rishlik. Bu Allohning eng buyuk ne'mati. Buni faqat Alloh beradi. Shu sababli azizlar, farzand so'rashlikda hozirgi kunda ba'zi bir yoshlarimiz tushunib-tushunmasdan yoki keksalarda gapiga kirib, ular ham tushunib-tushunmasdan fol billarda oldiga borishligi yoki o'zlarcha ilohlashtirib olgan daraxtlarni oldiga borib, farzand so'rab, tugunlarda tugib, o'sha daraxtdan farzand tilab olishligi yoki qabrdan farzand tilab olishligi avj olyapti. Bu shirk deyiladi islomda. Farzandni fol billardan emas, daraxtlardan emas, qabrlardan emas, faqat Alloh azza va jalladan so'raladi. Agar qo'llardan kelganda mo'jiza ato qilingan zot Ibrohim alayhissalom mo'jizalarni ishga solib, farzandi yasab olishlikka qodir bo'lardilar-da. Demak, ojiz bo'ldilar. Allohning payg'ambari ojiz bo'ldilarmi? Demak, azizlar, siz va bizlar Allohga iltijo qilib, Allohdan solih bo'lgan farzandlarni so'rashligimiz lozim. Ibrohim alayhissalomning duolari Qur'onda tabarrukona keltiriladi. Mana bu duoni ko'p qilishligimiz kerak. Robbi habli minas solihin ey robbim menga solihlardan bo'lgan farzand ato qilgin deb duo qildilar. Bunga o'xshash duolar Qur'oni Karimda juda ham ko'p. Shu sababli azizlar, qo'limizdan kelgancha Alloh azza va jallaga iltijo qilib, duo qilib so'rasak, albatta Alloh azza va jalla farzand ne'matini ato qiladi. So'raganimizdan keyin Alloh farzandni ato qilsa-yu Biz unga shukr qilishlikni o'rniga noshukurlik qilsak, Allohning g'azabiga sabab bo'lamiz. Mana hatto tug'ruxonalarda nechidir yil kutgan, ba'zi birlar 5 yil, ba'zi birlar 10 yil kutgan Alloh taolo farzandni ato qildi. O'zini boshqara olmayapti-da, noshariy ishlar qilyapti. Ulfatlarini, tengdoshlarini chaqirib, ularga harom deb e'tirof qilingan aroq vinoni quyib berishlik bilan qo'shtirnoq ichidagi farzand yuvishlik marosimini tashkil qilyaptilar. Bu shar'an harom bu. Allohga noshukurlik qilishlik, farzandning shukri bunday ado etilmaydi. Shu sababli azizlar, bizlar farzand berildimi, uni shukrini go'zal ado etaylik. Qur'oni Karimda Alloh taolo iymon keltirgan erkak va iymon keltirgan musulmon ayollarga xitob qiladi. Allah Azza ve Celle Kur'an-ı Kerim'de merhamet kıladı ki Estaizu billah Ya eyyuhallezine amenu qu enfusakum ve ehlikum nara ve quduhan nasu vel hicaratu aleyha melaiketun giladun şidad la ya'sun Allah ma amarahum ve yef'alun ma yu'marun sadakallahul azim
Ey iymon keltirgan bandalar deyapti Alloh azza va jalla xitob qilib. Azizlar, oyatga e'tibor beraylik. Ya ayyuhan nas demayapti, ey insonlar demayapti. Insonlarning ichida o'ziga eng mahbub bo'lgan zotlarni, ya'ni Allohni bir deb biladigan, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni payg'ambar ekanliklarini tan olgan erkaklar va ayollarga xitob qilyapti. Ey iymon keltirgan zotlar, sizlar jahannamni harorati o'ta kuchli bo'lgan, insonlardan, toshlardan qizdirib qo'yilgan jahannamga tushishlikdan o'zlaringizni va ahllaringizni muhofaza qilinglar, deyapti Alloh taolo. Alayha, bu jahannamning ichida shunday bir farishtalar bor, malaika, farishtalar, xizmatkor farishtalar bor. Ular shunday farishtalarki, g'iladun shidad, o'ta qo'pol bo'lgan, o'ta qattiq muomala qiladigan farishtalar xizmatkordir. La ya'sun Alloh, unday farishtalar hech qachon Allohga osiy bo'lmaydilar. Ma amarahum va yaf'aluna ma yu'marun, ular uchun Allohning tayin qilib qo'ygan, buyurib qo'ygan ishlarini bajaradilar, qiladilar, deb Alloh taolo marhamat qildi. Oyatga e'tibor beraylik azizlar. Jahannam shunday joyiki, dunyo asbobi uni gradusini o'lchalmaydi. Hozir 40-50 gradus issiq bo'lsa, insonlar, bizlar ojizligimiz bilinyapti. Shu issiqqa badanimiz bardosh bera olmayapti. Nafas olsak olovdek tuyulyapti. Vaholanki bu dunyoni issig'i uchquniga ham o'xshamaydi jahannamni. Shunday jahannam gurkirab yonadigan jahannamga tushishlikda Alloh o'zlaringizni muhofaza qilinglar, deyapti. Har bir narsani olovni gurkiratib beradigan sababi bo'ladi. Oddiy pechka o'zidan o'zi olov bo'lib yonmaydi. U yo o'tin bo'lishi kerak, yo ko'mir bo'lishi kerak, yoki gaz bo'lishi kerak. Mana shunda gurkirab yonadi. Jahannamni ham gurkiratib beradigan, qizdirib beradigan ashyolar bor. Ular nima desa, insonlar, deyapti. Gunohkor, mujrimlar, munofiqlar, Allohga osiy bo'lganlar jahannamga tushganda ana yonadi, gurkiratadi. Jahannam to'ymaydi, yana bormi, yana qabul qilaman deydi. Toshlar ham xuddi shunday qizdirib beradi dedi. Nima uchun toshlar yonadi desa, chunki o'sha insonlar Allohni qo'yib o'zlari toshlardan haykallarni yasab, but deb, bu bizni ilohimiz deb ularga sig'inganida, ular uchun qurbonlik qilganida. Ana endi toshlaringda ahvoli nima bo'ladi deb Alloh taolo toshlarni, o'sha butlarni mayda-mayda qilib jahannamga otashini qizdiradigan bir ashyo qildi. Mana shunday gurkuragan jahannamga tushishlikdan o'zlaringni ehtiyot qilinglar, deyapti Robbimiz. Va ahllaringni, xotin bola-chaqalaringizni, o'g'illaringizni, qizlaringizni, nabira chevaralaringizni hammasini muhofaza qilinglar, deb Robbimiz buyuryapti. U joyda tanish bilishlikni bilmaydigan farishtalar bor. Qattiq qo'l bo'lgan, nihoyatda shiddatli bo'lgan, qo'pol bo'lgan, hargiz tanish bilishni o'rtaga solib ularni aldab bo'lmaydigan holatdagi xodimlar xizmatda jahannamda. Ular yaralgandan beri rahim shafqatni nimaligini bilmaydi. Azizlar, mana bu joy juda ham yomon joy. Alloh saqlasin. Axir ota-ona farzandiga shu darajada mehribonki, farzandi ozgina isitmalab qolsa, ona mehribonda ahvolini bir ko'raylik. Otani ahvolini bir ko'raylik. Na uyqusida halovat bo'ladi, na yeyishligida, na ichishligida. Alloh ko'rsatmasin, agar farzandi beboshlik qilib, qo'lini kuydirib oladigan bo'lsa, shu kuyganda farzandi har bir yig'laganda otaning ahvolini bir ko'z oldimizga keltiraylik-da. Bechora ota shu darajada farzandiga mehribonki, kerak bo'lsa eng mashhur shifokorning huzuriga borishlikka tayyor. Mashinasi bo'lmaydigan bo'lsa bechora ota qarab o'tirmaydi farzandiga. Yelkasiga ko'tarib bo'lsa ham shifokorning huzuriga boradi. Yonida mablag'i bo'lmasa bechora ota birovdan qarz olib bo'lsa ham farzandini maqsad davolatadi, o'sha darddan qutqaradi. Lekin bu dunyoda 5 oyda, 3 oyda, 2 oyda o'sha jarohati bitib ketaveradi. Ko'rmaganday bo'lib ketaveradi.
lekin abadil abad azob bo'lgan, bardosh bera olmaydigan jahannamga farzandlar tushsa, ota farzand jannatga kirsa ham u jannat ota uchun tatiydimi? Farzandi jahannam otashda yonib tursa, dod faryod ko'tarsa, ota yoki ona qanday qilib jannatda bemalol xotirjam yashaydi? Shu sababli aziz ota-onalar, farzandlarimizni tarbiyasiga e'tibor beraylik. Yoshligida ularga harom nima, halol nima, ustoz nima, ota nima, ona nima, qo'ni-qo'shni nima, nomahram nima, mahram nima, bu hukmlarni tushuntiraylik. Birovlarda haqqiga xiyonat qilishlik jahannamga sabab bo'lishligini, yolg'on gapirishlik jahannamga sabab bo'lishligini, nomahram ayollar bilan gaplashishlik jahannamga sabab bo'lishligini, Allohning g'azabini keltirishligini yosh bo'lgan murg'a qalb sohiblariga tushuntiraylik azizlar. Uni qo'liga yoshligida 3 yoshli bolaga telefonni berib, behayo fahsh narsalarni yoshligidan ko'rsa, yo ota bilan ona bilan qo'shilib serial ko'rib behayo so'zlarni quloqiga essa, u farzand kelajakda nima bo'ladi azizlar? Shuning uchun harom halolni avvalambor ota o'zidan boshlash kerak. Shuning uchun Alloh taolo o'zlaringizni jahannamdan muhofaza qilinglar deyapti. Avvalambor biz o'zlarimiz Allohga osiy bo'lmasak, farzandlarimiz ham osiy bo'lmaydilar. Chunki farzand otaga iqtido qiladi, ergashadi. Qiz bo'lsa onaga ergashadi. Ota bilan ona qanday bir bokira, qanday bir iffatli, qanday bir hayoli zotlar bo'lsalar, farzandlari undan ham hayoli bo'ladilar. Ota o'zi telefonda uyda bo'lsa-da, falon joyda menda aldab tursa, murg'a qalb sohibi qanday bo'lishligi mumkin? Shu sababli azizlar, farzandlarimizga dasturxon atrofida, dasturxonda o'tirishlik odoblarini, kerak bo'lsa qanday ibodat qiladi, mazhabimiz qaysi, payg'ambarimiz kim, qachon tug'ilgan, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning nechta farzandlari bor, mana bu masalalarni farzandlarimizga o'rgatib qo'yaylik. Lekin farzandlarimiz bilyapti keraksiz narsalarni, lekin bilishligi kerak bo'lgan narsani bilmayapti. Qiyomatda so'raladigan narsa haqida bosh qotirmayapti. Shu sababli bizlar farzandlarimizga mehr ko'rsataylik, vaqt ajrataylik, shirin so'zlar bilan farzandlarimizni tarbiya qilaylik. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam yosh farzandda ayb yo'q deyaptilar. Mana bir hadisda aytilyaptiki, qala rasululloh sollallohu alayhi va sallam kullu mavludin yuladu alal fitratil islam ولكن أبواه يهذدانه وينصرانه ويمجسانه صدق رسول الله تغلغان هر بر چقلاق هر بر گدك قيرده قيس ملتة قيس دين واكننا حنادانه ده تغلش لدن قطعي نظر صاف اسلام فطرته ده تغلده ديبتلر ولكن اوني اتاسي گدكين اتاسي ياكي اناسي Nasroniy bo'ladigan bo'lsa nasroniycha ta'lim tarbiya beradi. Yahudiy bo'ladigan bo'lsa yahudiycha ta'lim tarbiya beradi. Majusiy bo'lsa majusiycha ta'lim tarbiya beradi. Qarab turibsizki, yoshligida islomga muhabbatli bo'lgan farzandni ota-onasi qaysi dinga amal qilsa o'shanday qilib urf-odat bilan tarbiyalab, o'sha din vakili qilib qo'yadi. Demak, azizlar, qaysi dinni xonadonida, din vakilini xonadonida tug'ilgan farzand islomga moyil bo'lsa, alhamdulillah, 1000 yildan oshiq bo'ldi ota-bobolarimiz musulmon bo'lganiga. Ota-bobolarimiz musulmonlarning farzandimiz. Azaldan biz musulmon xalqmiz. Lekin musulmon oilada musulmon farzand tug'ilsa-yu, tayyor musulmon farzandni yahudiycha ta'lim tarbiya oladigan bo'lsa, buni qanday kechirishlik mumkin? Qanday qilib yahudiycha, nasroniycha ta'lim tarbiya olyapti? Biz farzandlarimizga o'zimizni shariatimizni o'rgata olmaganligimiz uchun, ilm bera olmaganimiz uchun, odob axloq ulasha olmaganligimiz uchun qo'lidagi telefondan boshqa din vakillarini odob axloqini o'rganyapti. Qaysidir millat vakiliga taqlid qilyapti. Qaysidir serial qahramoniga taqlid qilyapti. Va shu bilan o'sha bilmagan holatda ularning amalini qilyapti. Yurishligida ham, turishligida ham, amalida ham. Shu sababli azizlar, aqida bizga birinchi masala. Farzandlarimiz kimga ergashligi kerak? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashsinlar. Ayollarimiz kimga ergashligilari kerak? Millatini tayini bo'lmagan, dinini tayini bo'lmagan insonlarga emas, Rasulullohning ahli oilalariga,
jufta halollariga, qizlariga ergashishligi kerak. Ana shunda najot topadilar. Ana shunda erini boshlarida ko'taradilar. Ana shunda Alloh azza va jalla unday ayollardan rozi bo'ladi. Barchalarimizni Alloh azza va jalla berilgan bebaho ne'mat farzandlarimizni vaqtida qadriga yetib, ularni chiroyli odob bilan, axloq bilan ziynatlab, ilmli, ma'rifatli, dinini, vatanini, ota-onalarini sevadigan munosib farzandlardan bo'lib voyaga yetkazishligimizni Alloh taolo barcha ota-onalarga nasibum yasar aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.